koronavirus mana, mana koronavirus, mana koronavirus, mana. A bular hammasi bu pandemiya. Xudo xolasa bu tajribani bizga kerak yo'q bo'ladi. Bunday do'stdan ikkita bo'lsa umuman dushmanni kerak yo'q. Hayajonli daqiqalar boshlanmoqda. Narxi 1000 dollardan 1.5 ming dollargacha. Va otishmani boshlaymiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Illinois shtati Chicago shahriga xush kelibsizlar. Bundan oldin sizlarga New Jersey'dan turib, haqiqiy tirda Avstraliya pistoletlaridan mana shunday qo'rqinchli mishenlarni qo'ygan edim. Ya'ni u paytda bir monstrlar edi, ya'ni xalqli zombilar edi va sizlarga haqiqiy otishmani ko'rsatib bergan edim. Bugun esa sizlarga umuman boshqa video, ya'ni mana bunda полуавтоматический винтовка AR-15 модели. Нархи 1000 доллардан 1.5000 долларгача. Хар бир оқ 50 центдан. Мана шу винтовка қандай қилиб отади? Қолаверса қанақа ҳайвонларни овда бу винтовка орқали ўлдириш мумкин? Буларни ҳаммасини мени достим, қадрли инсоним, қолаверса шу ерда, Чикагода ўз тадбиркорлик фаолияти билан кўпчилигимизга маълум ва машҳур инсон Хуршдакани таклиф қиламиз. Ассалому алайкум. Ваалайкум ассалом. Ассалому алайкум отабек ака. Қалайсиз, яхшимисиз? Ваалайкум ассалом. Аъло даражада. Хуршдака? Бу ерда Америка Қўшма Штатларида асосий 2та сиёсий партия бор. Хўп, шунда. Яъни демократлар ва республиканцлар. Биз сиз билан нейтрал. Бетарафлар. Демак, демократлар ҳамеша бундай қурол-яроғларга қарши. Лекин республиканцлар қўллаб-қуватлашади. Demak, biz neutral holatda bo'lganligimiz uchun baribir o'zimiz uchun professional darajada buni bilib qo'yishimiz kerak. Xudo xolasa bu tajribani bizga kerak yo'q bo'ladi. Bu tajriba maksimum bunday sirkuplarda bizga to'g'ri keladi xolasizlar. Hobby. Okay. Hammamiz bilamizki, aynan Chicago bu Al Capone mashhur gangsterni eng yaxshi ko'rgan joyi edi va butun Chicagoda u o'z kriminal ishlarini amalga oshirardi. Mana shunda qurol-yarog' orqali bu Thompson demak avtomati, uni narxi 1350 va Al Capone aynan mana shunda avtomatlarni ishlatishga hamisha harakat qilardi. Agarda o'rtacha narxni qaraydigan bo'lsak, masalan, bunisi, mana ko'rib tursa, 700 dollar, bunisi 750 dollar. Eng qimmati shu Al Capone'ni yaxshi ko'rgan Thompson nomidagi avtomobil. Demak, biz davom etamiz. Siz bunday hobby bilan anchadan beri ancha shug'ullanasiz va bu yerda siz a'zosiz. Bu yerda men a'zoman, anchadan desa yolg'on bo'ladi. Bo'lsa-ku 2-3 oydan beri shug'ullanaman. Bu joy juda ham yaxshi joylardan biri. Atak Chicago shtatida, Illinois shtatida bunaqa joylar ko'p. Bunisi nimasiga yoqadi? VIP roomlari zo'r. Ha. Odatda bular siz hamma odamlar yon-yonda turib o'tadi. Ba'zi vaqtlarda odamlar g'alati his qiladi. Oldingizda siz tanimagan odam. Albatta. Balki kayfiyati yomondir. Haliki bigushi mishin degan haliki dars o'tmoqchidir. Men siz bilan rikoshet free xonada, ya'ni o'qlar rikoshet bo'lmaydi. Qaytib kelmaydi, xudo xolasa. Kechirasiz, sizga savol bo'lmasa. Agarda o'qlar qaytib kelmaydigan bo'lsa, mana bu nima degani? Mana bu nima degani? Bilmadim aka. Yoki granatomet bo'lgan bu yerda, yoki bilmadim, avtomat kalashnikov bo'lgan. Может, bu narsalarni u yerdan bu yoqqa olib kelib yopishtirilgandir, lekin bular albatta bu o'qdan emas. Bu o'qlarni razmeri 5.56 yoki 5.56 deyishadi. Bunaqa damage'larni bu o'qlar qila olmaysiz. Siz aytib o'tganingizdek, bu o'qlardan katta bo'lsa olmaxonni. Ha, demak, faqat olmaxonni o'ldira olamiz ekan bu bunda demak, kvintovkalar bilan. Agarda biz siz bilan ovga chiqsak, masalan, shuni qo'yatib o'rmonlar bor-ku Amerikada, maxsus joylar bor, ovga ruxsat berilgan. Qo'limizda bunday полуавтоматический винтовка AR-15. Ayiq polvon chiqib qolsa biz nima qilishimiz kerak? Men vintovkani sizning qo'lingizga beraman, o'zim qochib ketaman ovga qaramasdan. Rahmat. Bunday do'stdan ikkita bo'lsa umuman dushmanni kerak yo'q. Tushunali, demak, bunaqa полуавтоматический винтовка bilan biz ayiq polvonlarga umuman harakat ham qilmasligimiz kerak, qochib ketishimiz kerak. Tushunali, men o'ylaymanki, Greenpeace a'zolari bu videoni ko'rmayapti. Demak, bunday qilamiz. Qarang. Buni oldin men Chicagoga kelishdan oldin New Jersey'da mana shunday tirga borgan edim. Albatta, bunda VIP xonalar emas edi, umumiy xona edi. Pistoletlar, ya'ni Avstraliya pistoletlari orqali biz har xil qo'rqinchli zombilarni mishenini qo'yib, ularni otgandik. Endi hozirda afsuski butun dunyoda haligacha pandemiya bo'lmoqda. Shuning uchun men bular hammasi bu koronavirus. Mana koronavirus, mana koronavirus, mana. A bular hammasi bu pandemiya. Keling tasavvur qilamiz. Bu yerdagi o'qlar bu vaksina. Va bularni hozir otib yo'q qilishga harakat qilamiz.
Давайте harakat qilamiz. Akajon, hozir siz как yangi user 21 fit yoki 21 fit 7 fitga qo'yamiz. 7 metrga qo'yamiz. Ketdi. Demak, bundan oldin biz o'sha AR15 masalasini ko'rsatganman. U orqali biz ayiqlarni o'ldira olmaymiz, lekin mana shunday rujurlarni ko'rib turibsizlar. Bular orqali bemalol ayiq oviga chiqsa bo'ladi. Hozirda ularni modernizatsiya qilishgan va mana shu shaklda ularni ko'rishingiz mumkin. Bu mana modernizatsiya qilingan holat. Agarda buni oldin aytib o'tganimdek, ayiq oviga chiqmoqchi bo'lsak, albatta agar xursiga borsalar. Narx-navo deyarli qimmat emas. Marhamat. Ayiq oviga ketdik. Magazinda polavtomatik vintovkani ichiga kirgizamiz. Va otishmani boshlaymiz. Maksimal ortiga tortdik, birdan qo'yvoring. O'q kirdi ichkariga. Kirdi. Tingiz hozir safety mode turibdi. Turibdi. Demak, endi safety mode'dan tushiramiz. Safety mode'dan tushirasiz. I ortidagi koronavirusni o'ldirishga harakat qilamiz. Hayajonli daqiqalar boshlanmoqda. Qolmadi. Qolmadi. Tushirasiz. 3 marta proveraym. Так, demak, tekshirdik. Yo'q-a. Shu demak, magazinni tushiramiz. Magazinni tushirdingiz. 2-3 marta proveraym qilamiz. Aha, tekshiramiz har tomonga qarshi. Vrozi bu men sanab chiqdim, har bir qo'lgan o'qni o'tdingiz, lekin har odamlar aytadiki, что bir yilda bir marta magical o'q paydo bo'ladi, ta'sirli palka strelyayet. Почему всегда с вами проверяем, что она пустая? Ronald Reagan, Amerikani 40-inchi prezident, o'z vaqtida shunday degan: "Trust but verify." Ya'ni Gorbachevga qarab rus tilida aytgan: "Doveryay, no proveryay." Doveryay, no proveryay. Hozirgisidan biri bo'lgan. Keling, carrier holini bosing i qarayman, COVID nima qildik? Ha. Har bir amerikalik uni o'rtacha daromadiga qaraganda bunday narx-navolar unchalik qimmat emas, agarda u mana shunday qurollar olib sotmoqchi bo'lsa. Marhamat. Mana ko'rib turganinglar, bu $750. Bunisi mana $700. Bunisi qimmatroq mana $1350. Bunisi voy $650 ekan. Mana $600, mana o'rtacha, demak $600 bilan $800 da o'rtasi. Bu a, bunisi вообще $200. Shunda. O! Ana. Ana. O'rtoqlar. Pandemiyani V qilib berdingiz. Da, mana V qilib berdim, qarang, da. Pandemiyani siz ko'rakiga bo'lmasan 9 ga urdingiz, xo'sh? Bu degani haliga bugun o'zida agarda pandemiyani yo'q qilmagan bo'lsak, lekin ertaga, mana ertaga, ertaga. Mana ertaga o'sha mana yo'q bo'ldi pandemiya, mana shunda vaksina orqali. Na, katta rahmat sizga. O'zingiz necha yildan beri bu narsa bilan shug'ullanasiz? 3 oy. 3 oy. 2-3 oy. Va uje litsenziyangiz bor, bemalol bu yoqqa kirib, menga o'xshagan haligi novichoklarni o'qitishga, o'rgatishga. Endi bu joy juda ham yaxshi joylardan biri. Bu yerda membership qilasiz, yillik obunasini olasiz va yillik obunasida sizga 2 xil, 3 xil planlari bor. Mana bu xonalar private xonalar, devlar hammasi ricochet free. Endi e'tibor bergan bo'lsangiz, ba'zi bir xonalarda novislarni ko'rsatishadi, что adashib yerga o'tib, puli atrikashet, o'tgan bunaqa joylarda bu bo'lmaydi. Bu yerda bo'lmaydi. Siz o'sha tomonga qarab o'tsangiz, o'qni bu tomonga kelishni vaqti. Ama bilan bolalar bo'lsa, bu yoqqa bu nima tegi? Ya, na shu takoy, no это действительно не от выстрелов. Сизлар qanaqa deb o'ylaysizlar? Na, umid qilaman. Okay. Lekin bu xona private xonalar hisoblanadi, chiqib ketishda mana o'sha zalni ko'rsatishi mumkin. Bu yerda ham video olish ruxsat berilgan. Просто берите на массаж, келе, что надо делать, сухбат клеп, можно хоть чем позаниматься. Дизайн яхша. Боится Машхур Винчестер, да? Буляна, кино Леда Горгиафтер, Терминатор, да? Ардон Шварценеггер, Митоколе, да, будет шаптурап,
mana shunda prizaryadga qilib atrofdagilarni otib tashiganda, ayniqsa politsiya xodimlarida, mana shu chesterni ishlatgan edi. Последний самурай kinoda Tom Cruise ham aynan shundan foydalanganda va barcha kovboylar mana shu Winchesterni yaxshi ko'rishadi. Gollivudda western kinolarni ko'radigan bo'lsanglar, aynan kovboylarning qo'lidagi barcha, demak, qurol-yarog' bu aynan mana shu Winchester. Xo'sh, buni narxi qancha ekan? Marhamat. 599 dollar agarda kreditga oladigan bo'lsa, 614 dollar va albatta soliqlarni qo'shgan holda. Biz o'qigan paytda O'zbekistonda akademiyada mana shunda Kalashnikovlardan biz hamisha otardik. Endi buni ko'rib turibsizlar, Kalashnikov azgincha modernizatsiya qilingan modeli. Narxnomani ko'radigan bo'lsak, demak, bunisi 1149 dollar, bunisi 1849 dollar, bunisi 1099 dollar, bunisi eng arzon ekan, 849 dollar. O'rtacha, agarda mana bu yoqqa e'tibor beradigan bo'lsangiz, biz otgan, demak, polavtomatik vintovkaga o'xshab ketar ekan va narxi 1449 dollar. Bundan oldin sizlarga aytib o'tganimdek, o'rtacha 1000-1.5 dollar. Shu yerda, demak, bemalol bizga kerakli bo'lgan va biz xohlagan, demak, qurol-yarog'ni shu yerda o'zidan sotib olishimiz mumkin, narx-navolar va plus albatta soliqlarni qo'shgan holda. Videoni tomosha qilishda davom etamiz. Sizga katta rahmat. Yana bor, sizni ko'rib turganimdan xursandman. Odatda hamisha to'ylarda faqat ko'rishamiz siz bilan. Endi mana shunday ajoyib joylarda ham ko'rishdik. Rahmat. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan tashirmagan holda eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanallar bor. Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Ularga ham obuna bo'lasiz degan umiddaman. Va eng eksklyuziv videolarni agarda tomosha qilmoqchi bo'lsangiz, mana shu asosiy Mr. Otabek TV kanaliga ham obuna bo'lishingizni iltimos qilaman. Buning uchun ushbu videoning tagida shunday qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. Buni shunday qilib bosib qo'ysangiz, oldi qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham birdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda Chicago'da Xurshidjonday bizni qadrdonlar bilan birgalikda ko'rishganda. Ko'rishguncha salomat bo'linglar.